Qo'shni, qo'shni, qo'shni. Nima, hindlar uch martadan qaytaryapsiz? Problema bo'lib qoldi, bo'shmidingiz? Ha, ko'rmasin ish qilib, bu quyoshda zanglab ketyapti. Ne burilib chiqay quyoshga teskari qilib. Ya bundan muhimroq ish bor. O'g'lim TikTok o'ynayverib tomi ketib qoldi. Yuring, yordamingiz kerak. Ha, shunday demaysizmi? Ketma-ketma so'raysizmi? Хорош, o'g'li, хорош, хорош. Yutdimmi? Sen menga itni urib berdingmi? Ey, qochma, sen ham meni shartimni endi bajarasan. Eshit. Ko'rdingizmi, qo'shni, tomi ketib qolgan buni. Birinchi shart, tokka qo'lingni tiqasan. Ikkinchi shart, qaynonangni onajon deysan. Ha, мужик bu, Chingiz. Ha, mana tuppa-tuzuk tarix o'qib Chingizxonlar o'rganyapti ekan-ku o'g'liz. Bu boshqa Chingiz, qo'shni, boshqa. Kiring, ko'ring. E, assalomu alaykum, Sattor. Assalomu alaykum. E, Garri Potterning o'rmonchimi buni? Ha, yo'q, bu boshqa, lekin o'shanga o'xshaydi. Menga qara. Agar 3-raund yutqazsam, dadamni qoshini qiraman. Mana Sattor amakim guvohlik beradi, ha? Yo, dadang kelsa, san nari dunyoda guvohlik berishga to'g'ri kelasan, shu. Jonimga tegdi. Qachon yig'ishtirasiz? Endi zibosing qo'sh. Mana kaklas. Begonalarni oldi, madaniyat haqida gaplashinglar. Qarab, oz, choyga qaranglar, oz keladi. Bos. Bos, 3-raund bos. Ha, qo'shni, endi siqilolma, oddiy o'yindir balki. Og'ana gul tashlaymiz. Faqat gul, gul, gul. Sattor aka, rahmat, Abdush aka. Yo, o'g'liz o'g'il bolalardan gul so'rayapti. Ashunaqada gul bola bo'lib qoldi. Давай, jigarlar, agar yutqizsam uyimni yoqaman. Ha, men uyim emas u. Qaraganda yuz qolar ekanman-da endi. Yo, yuz qolmaysiz. Xonsaroy shirin xarid loyihasini bitta uy bosib yuborasiz, masalan, Navasturnikada yashayverasiz. Har ehtimolga qarshi пожар chaqirib qo'yay. Mana ikki paqir suv olib chiqay, hamdada endi uy.